달라는다고요? Yodgor, oyun kutib qoldi. Yur axir, yur. Hozir. Uzr. Bolada. Agar yanglishmasam, siz leytenant Ahmedov. Uzr. Kapitan Ahmedov siz a? Siz adashmasam, marhum Rahmatullani akasisiz, shunaqami? Ha. Bu Rahmatullani o'g'li. Oyim bilan yeyman. Keneyiz band edi. Shuning uchun o'zim olib keta qolay dedim. Ha, men ham shu. O'g'lim Shahzodbekni olgani kelgandim. Qarang. Ikkalasi o'rtoq ekan. Ha, mayli. Xo'p. Xayr. Omon bo'ling. Salomat bo'ling. Yodgorbek, yur ketdik. Shahzodbek aka. Yodgorbek. Hayır. Hayır. Dünya tor deganlari bor gap. Aks holda ota-onalari sig'magan bu dunyoda ularni bolalari uchrashib, do'stlashib qolarmidilar? Bunchalar murakkab bo'lmasa bu dunyo. Balki bu ham hayotning achchiq bir hazilidir. Yo tasodif ham bir sinovmikan? Nima uchun Rahmatilla, Dilshod va Lola bu 5 kunlik dunyoga sig'madilar? Nima uchun birlari jayron, birlari sirtlon bo'lib o'tdilar? Kim? Nima sabab bunga? Jinoyat bor ekan, jazo muqarrar. Ular qonun chegarasini buzib o'tganliklari uchun ham shu fojialar sodir bo'ldi. Lekin bolalarda nima ayb? Ha. Hayot biz o'ylaganimizdan ko'ra murakkabroq ekan. Hayot boshqa, xayol boshqa ekan. Hammasi mana shunday boshlangan edi. Hamma hujjatlar rasmiylashtirildi. Shartnomaga ko'ra 24-dan boshlayverar ekanmiz ishni. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa menga ruxsat. Demak, ishlab ketamiz degan umiddaman. Xo'p aka, xayr. Salomat bo'ling. Rahmat. Ishlaringizga ravoch. Mayli. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Omon bo'linglar. Xo'p. Rahmatilla. Nima bo'ldi? Shashling pastroq. Yo'q, shunchaki o'zim. Hayol ketib qopti. Nima? Hali amakingiz o'ylayapsizmi? Siqilmang. Gunohlari yo'q-ku. Ertangdan qo'yib yuborishadi. Lekin shunaqa bo'lib chiqmayapti-da, Sherali. Ish borgan sari chigallashib, murakkablashib ketyapti. Hali ham sudi bo'lmadi-a? Agar bironta tanish bilish ishga solinsa qandoq bo'lar ekan? Qayerdan topasiz Bahodir aka shunaqasini? Hozir zamonni ko'ryapsiz. Yo zaring yo zo'ring bo'lish kerak. Ha, zarimiz bo'lmasa, zo'rim topamiz. Men bittasini bilaman. Bitta qo'shnimiz bo'lardi. Hozir qayerda yashashini bilmayman-u, lekin bunaqa ishlarni kiftana keltirib qo'yadi. Dadam rahmatli bu Odilxon Kalonxonov. Mushukni naq o'zi. Osmondan tashlab yuborsang ham oyog'i bilan tushadi derdilar. Ana o'sha bilan gaplashish kerak. Yordam tegishi mumkin.
topish qiyinmas, Bahodir aka. Rahmatilla, mayli desa bugunoq topib beraman. Mayli. Bir gaplashib ko'raylikchi. Bo'ldi. Bugun kechqurun qo'ng'iroq qilaman. Kelishdik. Aka! Rahmatilla aka. Nima bo'ldi? Yomon tush ko'rdingizmi? Bosin qiradingiz. Akam, tush ko'raman. Choy ichib oling. Bir yordam berişim gerek. Ama tanış bilişlere gergeyi ders yaptı. Ham kesbileri uzlarını panaga alıp kaçış yaptı. Rahmetlilike, belki okla bir barışar. Koyenge, hadi bu kuyuna vermeyin. Ahrularının günahları yok diş yaptı yu. Ama gel şunda da. Şunu ispatlaşım gerek. Axir qanday? Qanday? Qanday qilib yordam bera olasiz, Rahmatilla aka? Bilmadim. Bilmadim, Ozoda. Bo'lar ish. Bo'ldi. Sen bolamizni ehtiyot qil. Xo'pmi? Xo'p. Eshitdingmi? Ha. Men esa bari-bir, bir yo'lini topishim kerak. Topishim kerak. Assalomu alaykum, Odilxon aka. O'tiring. Uzr. Kutirib qo'ymadim. Endi turib ketmoqchi edim. Odam degan bir so'zli bo'lish kerak, yigitcha. Kechirasiz. Aksiga olib shefimizni aeroportga olib chiqib qo'yishga to'g'ri kelib qoldi. Qaytishda qarasam benzinning tagi ko'rinib qoldi. Benzin kolonka ham rosa tirband ekan. Men qarang. Bularning hammasi sizning muammolaringiz. Menga buning ahamiyati yo'q. To'g'ri-ya. Maqsadga ko'chaylik. O'sha gap. Odilxon aka.
Akamning mutlaqo aybi yo'q. Tuhmat bilan qamoqda o'tiribdi. Birinchidan, shamol bo'lmasa daraxtni uch qimirlamaydi yigitcha. Tushundingizmi? Ya'ni aybi yo'q odamni qamoqqa tiqib qo'yishmaydi. Ikkinchidan, tuhmat bilan qamalganmi, hurmat bilan qamalganmi, bunisini ham menga ahamiyati yo'q. Ammo akam gunohsiz. Shoshilmang. Akangizni gunohi bormi, yo'qmi? Bor bo'lsa yengilmi, og'irmi? Buni sud hal qiladi. Siz esa o'sha akangizning ishini sudgacha yetib bormasligiga harakat qilyapsiz. To'g'ri topdimmi? Ha. Afsuski, g'isht qolipdan ko'chib bo'lgan yigitcha. Tushundingizmi? Ish allaqachon boshlab yuborilgan. Akangizning günahını yengillatish mumkin. Lekin qamoqxonadan ozodlikka chiqaraman deb kafolat bera olmayman. Menga bir kanyakli koktayl olib keling. Yaxshi. Kanyagi ko'proq bo'lavursin. Sizgacha. Hech narsa. Bularni aytganlarini olib kelavering. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Yaxshi dam olinglar. Umid qilsam bo'ladimi? Agar umid bo'lmaganda siz bilan bu yerda balaqlab o'tirmagan bo'lardim. To'g'rimi? Odilxon aka. Nima desangiz tayyorman aka. Qo'limdan ko'p narsa keladi. Istasangiz bilaman. Siz mart yigitsiz, tanti yigitsiz. Buni bilaman. Lekin shu ozgina harajati bor. Qancha? Hozir faloncha deb aytolmayman. Taxminan bo'lsa ham aytish mumkindir. Albatta. Demak, ko'kida. Tushunibsiz. Kelishdingmi? Kelishdik. Barakalla. Bo'lmasa aytib qo'yay. O'rtamizdagi bu gaplar shu yerda qolsin. Hech kim bilmasligi kerak. Berdi Farmonovich ham, hatto xotiningiz ham. Aks holda akangizga jabr qilib qo'yasiz. Bo'ldi gap yo'q. Bezovta bo'lmang. Kuzatishdan hojat yo'q. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Hormaylar shavvozlar. Bor bo'ling xo'jayim. Ya assalomu alaykum Dilshod aka. Ertaroq qaytibsizlarmi? Senlarga o'xshab, lamondek cho'zib o'tiradim. Qani ish to'xtatinglar. Nega? Mayli, Chapayev shu yerda qolsin. Yaxshi. Samad, sen men bilan yur. Anqayma. Choyini yig'ishtir. Men qara. Kecha ish nima bo'ldi? Tayyorlab qo'yganmiz. Shanba kuni bozorga olib chiqib qo'yamiz. Bilib qo'y.
Bu yerda bironta ham vint qolmasin, tushundingmi? Xavotir olmang, hammasi joyida bo'ladi. Ehtiyot bo'lgan yaxshi-da. Dilshod aka, chimchuqdan qo'rqqan tarix ekmaydi degan gaplar ham yo'q emas. Hamma gap o'sha chumchuqlarda. O'sha la'nati chumchuqlarda. Menga qarasamat. Chapayevga tayinlab qo'ygan. Savdolashib o'tirmasin. Indamay kelishib olib ko'tarasiga berib yuborsin. Tushundingmi? Tayinlab qo'yganman. Dirshod aka. O'tgan shanba bozorga yana bir zo'r inamarka chiqdi. Bu shanba ham olib chiqadi. Shuni bir ko'rsangiz devdim. Qo'ldan chiqarish jalkada aka. Ha, mayli, mayli. Borganda ko'ramiz. Menga qara, qachon bozorga olib chiqarkan? Shu shanba olib chiqish kerak. Xo'sh, bo'lmasam biz ketdik. Shanba kuni bozorda uchrashamiz. Amin. Qalay, Chapayev? Chidasa bo'ladi, xo'jayin. Bo'p qoldimi? Ay, sota tayyor bo'ladi. Samad. Labbay. Ana buni yarmi senga, yarmi Chapayevga. Ertaga bozorda bir-birimizni tanimaymiz. To'dalashib yurmalaring, xo'pmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Tushunarli. Yam turish, turmush bo'ldi-yu. Nimasi yomon? Nimasi yaxshi? Birovlarni mashinasini o'g'irlab, zapchas qilib, oborib sotib tirichilik qilish. Yaxshimi? Ma, mana uni olib qo'y. Nima ekan? Qurug'i. Marat tashlab ketdi. Qo'la bo'lganda yana yaxshiroq bo'lardi. Unisi ham bo'lib qolar. Vasiliy Ivanovich. Qani, boshladik. Yaxshi. Bay, hozir ular ham kelib qolishadi. Unda men darvozada bo'laman. Mana unisi zo'r ekan. Rangini qarang. Ha, tuzuk. Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 96-chi yil ekan. Qayerdan olib kelsiz? Daniyadan. Qancha so'rayapsiz? 20 ta deb turibman. Voy, 20 taga onasi o'pmaganini olsa bo'ladi-yu, birodar. Minib ko'rsam maylimi? Xohishingiz bo'lmasa boshqasini oling. Marhamat, marhamat. Men. Xo'sh, mashinam yarashdimi? Ha, sizga mashina yarashdi, qizim. Siz mashinaga emas, mashina sizga yarashdi. Xo'sh, 15 ta berib o'zim rasmiylashtirib olaman. Yo'q. Men ham zaruratdan sotyapman. Qancha deyapti? 20 ming dollarmish. Voy dada, shu ham pulmi? Yo, mendan qizg'anyapsizmi? Sen uchun qizginam, osmondagi oyni ham beraman. Oyni nima qilaman? Mashina bering. Xo'p. Ha. Qayerda? Ha, ko'ryapman. Ha, xo'p. Hozir. Kim ekan u? Akamlar. Naroda boshqa inomark ko'rishibdi. Ana, ko'rdingmi? Borib ko'raylik-chi, yoqsa olib beraman. Menga shu yoquvdi. Yuring ana u yoqqa. Yur. Mana shu mers. Ko'ryapman. Yo'qol. Ha.
Qana og'ayni. Charchamasdan sog' bo'ling, yaxshimi? Assalomu alaykum. Rahmat. Ha. Salom jiyan. Assalomu alaykum. Hormang. Qalaysiz? Sekin. Har qalay. Durust. Yomon emas. Qana kapotni ochinchi. Yomon emas. Yaxshi minarkansiz uka. Ha, endi qo'ldan kelgancha. Boshqa birovda bo'lganda eshak arava qilib yuborgan bo'lardi buningni. Abu inomarkada. Nima senga Zaporojmidi? Ha, Dilshod aka, Zaporojga ham guldek qilmaysa bo'ladi. Ha. Osh. Jiyan. Qancha so'rayapsiz? 20 ta deb turibman. Menga qara uka. Bo'ladiganini. Bo'ladigani gapirsang-chi. Bo'ladigani shu. Undan kam yo'q. Hormaylar, hormaylar. Og'ayni qalaysiz? Assalomu alaykum. Yana olib chiqibsiz-da, ha? Chiqdim aka. O'sha men aytgan narxga qopding. Bo'lmaydi. Qanchaga savdolashuvdingiz? 15 ta so'ragandim. Yomon narx bo'lmabdi, og'ayni. Keling, 16 taga bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi, qara. Bor, boshqa joyda savdolash, bor. Men ham savdolashyapman aka. Bor, bor, bor. Qara, ey, savdo yerbosh joyda qilgin, bor. Hop. Namincha to'qilasiz. Bor. Ketdik. Bor. Ay, bu. Uka. Ismingiz nima? Rahmatulla. Nima edi? Qayerdansiz? Otko'mardan. A shuni vaqtroq aytmaysizmi? Otko'mardanman deb. Otko'marda nachnoy bar bor. O'sha yerda Burxon degan bir yigit ishlaydi. O'zi ham siz qatori. Bor. Zo'r yigit, bilasizmi? Bir ko'chada turamiz. Ana ko'rdingizmi? O'sha meni qaynim bo'ladi. Shunaqami? Agar Burxon ham eshitsa, juda ham xursand bo'ladi, mashina begona bo'lmabdi deb. Ana endi bo'ladiganini ayting. To'g'ri-ku, lekin 20 tadan kamiga bera olmayman aka. Ey, menga qara, uka, yaxshi narx beryaptilar. Ya, xo'p desang. Sen aralashmay turgin. Bunday qilamiz. Yuring. Mashinaga chiqaylik. O'sha yerda o'tirib, bafurcha gaplashib olamiz. Xo'pmi? Yuring. Yo, bismillah. Shun turyapman-u aka. Menga hozir pul juda ham zarur. Endi uka, siz ham bizni tushuningda. Bo'pti. O'yetdi. Yo'q. Yomonlar bo'lmadi uka. 18 ta. Nimalar qilyapsiz o'sha aka? O'ylab gapiryapsizmi? Esingiz joydami? Qo'yaver. Rahmatulla jiyanni ham sazasi bo'lmasin-da. 18 ta. Dilshod aka, o'ylab ish qiling. Menda ortiqcha 1 dollar ham yo'q aka. Yog'ini men o'zim to'layman. 18 ta. Qani? Yigitni guli. Qo'lni tashang. Hop, deng endi. Tashang qo'lni. O jiyan. Bu hammada bu boshqa gap. Kelishdik-a? Kelishdik. Mana buni zakalat o'rniga olib qo'yasiz. Hujjatlarni o'zim rasmiylashtiraman. Pulni hammasini mana bu adresga borasiz, o'sha yerda olasiz. Bo'ptimi? Xo'p. Endi uka, rahmatli uka. Mana bu mashina bizniki bo'ldi. Ertagacha ehtiyotroq qilib haydaysan. Men qarang. Bir til ketdi. Keling. Ish qilasiz deydi, mana shu darvozagacha o'zim haydab borsam. Bo'ladimi? Bo'ladi. O'tir. Xo'p. Chipta qani? Mana. O't. Bo'l, bo'l, och var. O'tqazib yubor. O'tqazib yubor. O'tqaz, bo'l. Ushlama, ushlamalaring. Ushla. Qani. O't. Assalomu alaykum, rahmatullaka. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Qalaysan? O'tiribsanmi?
Rahmat, yaxshi. Tinchlik mi Rahmatilla aka? Tinchlik. Tinchlik, Ozoda. Boy ishxonangizdan qo'ng'iroq qilishgandi. Ishga bormadingizmi? Ha. Boshqa yumush chiqib qoldi. Yumush? Senga aloqasi yo'q, Ozoda. Bo'pti, men ketdim. Voy, ovqatim tayyor bo'lib qoluvdi. Yeb keta qoling. Qornim to'q. Keyin kelib ovqatlanarman. Tez qaytasizmi? Ha? Nima edi? Bo'y singlingiz ham qo'ng'iroq qilgan edilar. Tinchlikmi? Tinchlik, Rahmatilla aka, tinchlik. Oyim so'ragan ekanlar. Biroz toblari bo'lmadi shekilli. Bugun iloji yo'q. Ertaga birga borib kelamiz. Xo'pmi? Xo'p. Rahmatilla aka. Men ham siz bilan bora qolay. Qayoqqa? O'sha yoqqa. Yo'q. Sen uyda o'tira tur. Bir o'zim uyda nima qilaman, xo'p deng endi. Bora qolay. Siz mendan nimanidir yashiryapsiz. Sezib turibman. Tentak voy, sendan nimani ham yashirishim mumkin. Qaytib kelay. Keyin bafurji o'tirib gaplasharmiz, xo'pmi? Nimani? O'shani. O'shani? O'shani. Sizni qarangim. Ol o'tiring. Ha, oling, oling. Oling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kenang. Pishib turibdi. Xudo xohlasa, ertangdan yangi mashinada raddonga olib tashayman. İnşallah. Ertangdanmiş. Balki bugundir. Ha? Ajida yaxshi. Bugun bo'lsa bugunda. Dirshod aka, bir fikr keldi kallaga. Xudo oq yo'l bersin, dedi. Beshta beshta osak. Nima deysiz? Qo'y. Juda ham zo'r fikr. Qani. Qani. Ey. Ha? Men umuman ichmaganman. Ichmayman Dilshod aka. Yo'q. Shunaqangi to'stga ya. Ali. Zorimiz bor. Zorimiz yo'q. Ma. Yaxshiligingga buyursin, jiyan. Rahmat Dilshod aka. Meni xotinim ham homilador. Uyga tez yetib olishim kerak. Rostdanmi? Qara, dardimiz bir ekan-ku. Men qara. O'zim olib borib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. Men o'zim yetib olaman. Bergan pulingizga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Biz rozimiz. Sen rozi bo'lsang bo'ldi, jiyan. Roziman. Kirishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ha, Shuhrat. Shuhrat, qo'limiz kel. Assalomu alaykum, Botir Jo'rayevich. Va alaykum assalom. Qani o'tirchi. Xo'sh, ishlar qaray. Yaxshi, rahmat. Hozircha aytarli yangiliklar yo'q. O'sha inomarkani ketdan yuribmiz. U inomarkang topilavdi shekilli. Shunaqa desa ham bo'ladi. U mashina Rahmatilla Sobitov degan bir yigitga qarashli ekan. Bir haftacha oldin boshqa kishining nomiga o'tkazilgan. Kim ekan o'zi Rahmatilla degani? Sobitovmi? Texnika universitetini tugatgan. Bir necha yil chet elda ishlab kelgan. Ingliz tilini yaxshi biladi. Chet eldan qaytib kelib uylangan. 8 oydan oshib qopti. Mana suratlari.
Aptıdan tüppa tüzüge yetki okşaydı. Hoş kayırge koyup borgen buruşu mümkün bu? Bilmadım. Na uzı bor, na maşinası. Beş günden beri domdaragi yok. Ahırgi madde korgerlerden bunu daha sürüştürmediyim mi? Ne gendi şunca gün otken neyken bizge haber verişken? Hatanın ayetişge karagende maşinasıge oturup çıkıp getken. Kayakı getken, nime iş bilen, hiç kim bilmeydi keyin işxonasiga ham bormagan. Qayerda ishlarkan o'zi? Kalandayk qo'shma korxonasida. Kompyuterlarni o'rnatish, sozlash bilan shug'ullanar ekan. Nahotki qayerga ketganini hech kim ko'rmagan bo'lsa. Mashina bozorini ham surishtirdik. Birov ko'rdim deydi. Birov ko'zim tushmadi deydi. Tayinli bironta javob yo'q. Unaqa bo'lishi mumkin emas, uka. Bozorning o'zining odamlari bo'ladi. Keldi-ketdi nazorat qiladigan. To'g'rimi? Pattachi bor, qoravul bor. Qanaqasiga hech kim ko'rmaydi. Ularni ham surishtirdik. O'sha kuni eshik yonida Vasiliy Ivanovich degan bir pianista turgan ekan. Qoravulchilik qilib. Ora-chora dallolchilikka ham aralashgan. Lekin yana qayerdadir ishlarkanmi? Topishimiz qiyin bo'lyapti. Qayerda ishlarkan yana? Tayini yo'q. Oilasini ham, uy joyini ham tayini yo'q. Umuman topilmayapti lanati. Topilgan taqdirda ham biron bir aniq ma'lumot olishimiz qiyin bo'lsa kerak. Yo'q, Shukrat, sen xulosa qilishga shoshilma. Tushundingmi? Seni shoshiladigan odating bor. Bilaman-ku, ya. Yo'q, bilaman, bilaman desan, lekin shoshilasan. Vaqt o'tyapti. To'g'rimi? Tushunarli, Botir Jo'rayevich. Sen-chi, yigitlarni ishga solgin. Avtonazorat boshqarmasiga xabar bergin. Uyoqqa ham xabar berganmiz, Botir Jo'rayevich. O'sha Sobitning oshna og'aynisi bordir, qarindosh urug'i bordir, o'shalarga uchrashgin. Uchrashdik. Uydagilari ham avvaliga bironta og'aynisi yoki qarindosh urug'inikiga ketgandir deb o'ylashgan ekan. Lekin unaqa bo'lib chiqmadi. Yana xulosa qilishga shoshilyapsan. Sherlock Holmes. Qani hujjatlaringni menga qoldir. Xo'p bo'ladi. Ketishga ruxsat bering, o'rta polkovnik. Ruxsat. Hayır. Kayfiyat ediyor. Tog'a. Kompaniyamiz sizga unchalik yoqimqiramadi-a? Men qarachi, men avval ham aytganman, hozir ham aytaman. Qadamingni bilib bos, bola. Qonun. Barcha uchun barobar deng. Bunaqa qichiq gaplarni yig'ishtir, Samad. Qonun. Bunisi tog'a, bunisi jiyan deb o'tirmaydi. Shunaqa ehtiyotkorman deng, tog'ajon. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shingni o'g'ri tutma. To'g'ri-ku, lekin bizlar o'g'irlik qilmayapmiz. Nima qilyapsiz bo'lmasa? Ha? Nima qilyapsan? Hozir qilayotgan ishing o'g'irlikdan battar. Nima deb bo'lmasa? Ha? Boplapsan, yaxshipsan deb boshimga ko'taraymi? Nima dey? Nima qilasan odam asabiga deb? Tosh mashinadan. Bo'ldi tog'ajon, boshqa gapirmayman. Kechirasiz, yana sal chala qolgan ish ham bor ekan. Qanaqa ish ekan? Ha, mana bu yerda ozgina omonatingiz bor edi, shuni olib qo'ying. Dilshod akam berib yubordilar. Ola qoling, tog'a. Yaxshi, oralaringda bitta aqlli odam bor ekan. Iye, qolganlarichi? Qolganlaring bir pul. Xayriyat, xayriyat. Men bir chaqaga ham arzimaysanlar deysizmi deb qo'rquvdim.
Usta, bir akara varın. Hazır, hazır. Ki? Geleyin. Sizge bitti hizmet var orada ki. Merhamet, hoş ne gap? Bana şu dostumuzda maşinası ot olma yaptı. Şunu bir koru birsiz. Yaşı maşine kanı. Garajda. Garajda? Ha, sudra bosya av kemediler iyi mi? İlacı bulmadı. Maşinanı kayıdandır takılagın avaz çıkı yaptı. Avaz çıksa uçuramız. Lekim yeni hazır vaktim yora. Bilesiz mi? Sizler yoga hizmet safarı bilen ketiyatkendik. Bir ilaç tabi kibirmesiz. Bulmaydı ki. Hursan kılamız. Siz hop deyin. Bu yaka yakışı buladı Vasili İvanıç. Beni kayırdan tanıyorsunuzlar. Aki, şaharda sizinle hamme tanıydı. Akhir yengi kolu gül üstü oziz bulası. Ku doğru mu? Cüda doğru. Yakışı yakışı. Hazır çıkma. Asbaplar ne olay? Yakışı. Menga berib qoling. Rahmat. Bu deyman yigitlar ilgari sizlar bilan sira uchrashmaganmidik? Uchrashmagan bo'lsak, endi uchrashdik mana. Vasiliy Ivanovich, tanishamiz, ta'rifamlashamiz. Doğru mu? Sizi juda yaxshi tushunib turibman kenaya. Bir yoqda eringizdan daray yo'q. Ikkinchi tomonda qaynanangiz betob. Undan keyin qaynog'ingiz ishi. Bu ish bilan men qiziqib ko'rdim. Nima deyapti? Ancha yin chalkash ish. Bank moliya ishlariga borib taqalyapti, lekin meni o'ylashimcha eringizga buni aloqasi yo'q. Aka-uka so'nggi paytda bir-birlari bilan unchalik bordi-keldi qilib turishmagan, shundaymi? Yo'q. Munosabatlari juda ham yaxshi edi. Lekin hozir kim ham o'zidan ortadi? Tushunaman. Yaxshi niyat qilib turaylikchi bir gap bo'lar. Juda ham qiynalib ketdim. Siz qilmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Men uyingizga yana bir bor o'tib, eringiz buyumlarini tekshirib ko'rmoqchi edim. Bemalol o'tavering. Kiyimlarini, yon daftarchalarini yoki shunga o'xshagan narsalari bo'lsa, ko'rib olsam yomon bo'lmasdi. Mayli. Bo'lmasam sizga ruxsat. Rahmat. Ketishingiz mumkin. Xo'p, bo'ladi. O'tiring. Xo'sh, Vasiliy Ivanovich. Eshitaman. Yo'q. Men sizni eshitaman, leytenant. Mendan nima istaysizlar o'zi? Hayronman. O'sha kuni bozorga 1920 raqamli Mercedes avtomashinasini olib chiqishgan. Uni savdolashayotgan kishilarni ko'rgansiz. Ko'rgansiz. Axir ish untegida o'tirgansiz-ku. Eslab qolgan bo'lishingiz kerak. O'lay agar, eslolmayman. Har bir odamni qayoqdan eslab qolaman. Leytenant, qiziq gaplarni gapirasa, millionga yaqin odam kirib chiqsa, biri sotadi, biri oladi. Qaysi birini eslab bo'ladi? O'sha kuni bozorda mana u yigitga ko'zingiz tushmadimi? Yo'q. Yaxshilab eslab ko'ring. Axir shundoq yonginizdan o'tib ketgan. Nima qildi? O'tgan bo'lsa o'tgandir. Buni menga nima aloqasi bor? Men sizdan bunga aloqangiz bormi, yo'qmi deb so'ramayapman. Ko'rganmisiz deb so'rayapman, xolos. Odamini jaqit qivordingiz. Ko'rmaganman deyapman. Nega tushunmaysiz? Nimaga tur gaplaringizga ishonmayapman, Vasiliy Ivanovich. Qarang. Bozorim mana-man degan ustasi bo'lsangiz.
qorovul bo'lsangiz o'sha yerda, undan tashqari dallollik qilsangiz ko'rgan bo'lishingiz kerak-ku axir. Nahot butun boshli inomarkani esla olmasangiz. Meni ko'pincha kayfim bo'ladi. Leytenant, esla olmayman. Mayli. Chiqing. Yaxshilab eslab ko'ring. Meni qo'yib yuborishadimi? Qayoqqa borasiz? Uyingiz, bola-chaqangiz bo'lmasa. Undan keyin sizni topguncha ozmuncha mashaqqat chekdikmi? Shu yerda yotib tura qoling. Qo'ysangiz-chi? Qachongacha? Eslaguningizcha. Mayli. O'zingiz bilasiz. Lekin sigaretim tugadi. Sigaretni beyarmon chekib, aroniyam rosa ichib bo'lgansiz, Vasiliy Ivanovich. Endi bir-ikki kun dam olsangiz, foydadan xoli bo'lmas. Olib chiqing. Qo'lingiz orqaga qiling. Keldi. Assalomu alaykum. Ha, chitta. Buncha qayerlaring? Olib chiqib berishlari qiyin bo'ldi. Kuchishga to'g'ri kelib qoldi. So'radingmi? Nega 2 kunga kechikdi? Ha? Shaharda hamma yoqni mentlar bosib yotibdi. Bir yoqda tamojnigay. Dorini olib kelishni o'zi bo'ladimi? Bu ularning problemasi. Meni bu qiziqtirmaydi. Rasoqqasini olib turgandan keyin vaqtida olib kelib bersin. Aytib qo'yay, biror marta kechikadigan bo'lsa, o'zidan ko'radi. Menga qara nima? Chetga mol olib borib berish oson ekanmi? Shuning uchun sen ham ehtiyot bo'lmarat. Meni bilasiz-ku. Hammasimi? Hammasi? Bilib qo'y. Dilshod aka, bilasizmi, men chakmay qo'yganman. Iya, nima? Klizma qilyapsanmi? Dilshod aka, spritz orqali chekishga o'tganman degan. Bo'ldi, Marat, o'tir. Ketdik. Sen uyda bo'lib tur. Xo'p. Meni qo'ng'irog'imni kut. Xo'p, bo'ladi. Ha, polkovnik Jo'rayev haq. Jinoyatning katta kichigi bo'lmaydi. Inson tanasidagi jindek jarohatdan vaqtida oldi olinmasa, tuzalish qiyin kechadi. Lekin o'sha jinoyatlarning ildizi qayerda ekan? Nima sabab ekan bunga? Qonunni bilmaslik ana shunday oqibatlarga olib kelishini ko'pchilik avvaldan bilmasligi ham jinoyat sodir etilishining sabablaridan biri bo'lsa kerak. Men leytenant Ahmedovman. Hozir. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Xush kelibsiz. Xushroq bo'ling. Iris o'sha kuni uydan chiqib ketayotganlarida qo'llarida sumkami yoki shunga o'xshash biror narsa bormidi? Yo'q, unaqa narsalarni olib yurish yoqtirmasdilar. Unda kiyib ketgan kiyimlarni esla olasizmi? Sport kiyimi dedilar. Adidas. Yo'q, yanglishyapman shekilli. Charm kurtka. O'sha kuni kun ochilib ketdi-da, shundan keyin yechib, yana uyga tashlab ketdilar. O'sha kurtkani ko'rsam bo'ladimi? Ha, hozir. Iltimos. Mana, marhamat. Ketayotganlarida kayfiyatlari qanaqa edi? Shoshib-shib keldilar-da, qog'ozlarni titkilab, nimalarnidir qidirdilar. Shu bilan yana shoshib chiqib ketdilar. O'zim ham tushunolmay qoldim.
O'zlari bilan hech narsa olmadilarmi? Bilmadim. Olmadilar shekilli. Mana u telefon o'zlarinikimi? Hech ham ko'rmaganman. Ehtimol ishxonalardan berishgandir. Bilmadim. Agar siz qarshi bo'lmasangiz, mana shu cho'ntaklardan chiqqan narsalarni men tekshirishga olib ketmoqchi edim. Mayli, olib ketavering. Rahmat. Hozir. O'tiring. Bir piyola choy ichib oling. Rahmat. Bilasizmi, Ozodaxon? Biz ishimizda najot kutilmagan tomondan kelishi mumkin. Najot? Najot bormikan o'zi? Unaqa noumid bo'lmang. Daraga chiqib qoladi, faqat... Bu bilan nima demoqchisiz? Faqat noumid bo'lmasligi kerak demoqchiman, xolos. Yolg'on gapira olmas ekansiz, Shuhrat aka. Faqat tirik bo'lsa bas demoqchisiz, shundaymi? Yo'q. Men unaqa demoqchimasdim. Ha, deyavering. Sizlarga ham oson emas. Lekin shundoq yaxshi oilada o'sgan yigit birdaniga suvga tushgandek g'oyib bo'lib qolsa, o'zimni ham aqlim yetmayapti. Ha, darvoqa. Rahmatullani akasining ishi to'g'risida sizda hech qanaqangi yangilik yo'qmi? Hali ham o'tiribdilar. Na suddan darak bor. Na biror natijasi bor. Xullas tushunmayman. Balki riz mashinasini sotib akasiga yordam bermoqchi bo'lgandir. Kim bilsin. Nima qilsak bo'larkin, ha? Shu akamlarga yordam berishim kerak derdilar. Siqilib, ezilib boshlarini qayoqqa urishlarini bilmay yurdilar oxirgi paytda. Shuning uchun ham izini topishimiz qiyin bo'lyapti. Mana bu olgan narsalarim ro'yxati. Yana biron bir yangilik bo'lsa menga xabar qilarsiz. Xo'p, men ketdim. Yaxshi xabar bo'larmikan-da? Xudo xolasa. Osh ketdikmi? Bo'ldi, ketdik. Çabayfı kuzat var. Onu bekarga boşatışma gel. Dışıdı ki. Doğru. Bizi bir yerde uzak kalışımız. Hafli. Ha, şunu içinem. Pozinge ihtiyat bul. Koşneyini oğru tutma deyişedi. Ha, Samad? Ha, ehtiyotimizni qilishimiz kerak. Ahvol ancha chatoqqa o'xshaydi. Har holda Rahmatullanikidan durusroq. Hammasi o'sha kasofatni deb bo'ldi. Endi nima qilamiz? Endi sen sharabareni yig'ishtirib, damingni chiqazmasdan o'tirasan. Avtoservisni Vasiliy Ivanovichga qo'shib birga yoqib yuborasan. Ortiqcha quloqning keragi yo'q. Senga chita yordam beradi. Dilshod aka, shu shartmikan? Shart. Shart. Ha? Odilxon tog'ing ham bekorda o'yindan chiqib ketgani yo'q. To'g'ri. Biz biron tayamiz qoldirmasligimiz kerak. Bo'ldi, yo'qolinglar meni ko'zimdan. Bo'pti, men ketdim. Nima qilib turibsan?
Altınçı bussa nagahon yok kol ko'tarsa qahrga to'lib siz azor chekkanga eng avval qalqon himoya qilgaysiz birinchi bo'lib himoya qilgaysiz birinchi bo'lib siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz Hayotda fojia uchrab turar goh goh umr g'unchasi qolgaydir so'lib undan ham eng avval o'zingiz ogoh siz ko'z yosh to'kkaysiz birinchi bo'lib siz ko'z yosh to'kkaysiz birinchi bo'lib Siz aziz insonlar qalqonimizsiz Siz aziz insonlar osmonimizsiz Siz aziz insonlar qalqonimizsiz Siz aziz insonlar osmonimizsiz Aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz Sobitovning xotinini aytishicha telefon apparati ilgari uylarda bo'lmagan, shunaqami? Xuddi shunday Botir Jo'rayevich. Men uyiga borgan kunim kurtkasini cho'ntagidan chiqdi. Qizig'i shundaki, bu telefondan kimgadir qo'ng'iroq qilingan. Raqami ham saqlanib qolgan. 105-74-70. Kimga telefon qilgan, aniqlama deyman. Avval, sizni oldingizdan bir o'tib ko'raychi, keyin aniqlarman degandim. O'rtoq polkovnik, qo'ng'iroq qilib ko'rilsa-chi? Yo'q, Qurbonov. Oldin aniqlash kerak. Sen aniqlagin shu telefon raqami kimga tegishli ekanligini.
Xo'p bo'ladi. 105 74 70. Xo'sh, yana qanaqa fikrlar bor? Aql bavar qilmaydi. O'sha mashina yo'qolgan. Egasi ham xaridorlar ham tak tugi bilan yo'q, o'rtoq polkovnik. Ey qurbon, mashina yo'qolmagan. Mashinani izlari bor. Biz topolmadik desang, bu boshqa gap. Tushundingmi? Aniqladik, o'rtoq polkovnik. Xo'sh. Bu telefon raqami Sharipov Dilshod degan tadbirkor kishiga tegishli ekan. Sharipov Dilshod. Ilgari ikki marta sudlangan. Oilasi bilan yashamaydi. Bundan 13 kun burun o'z arizasiga ko'ra firmadan bo'shab ketgan. O'sha firma bilan shug'ullangan. Xo'p bo'ladi. Oilasi bilan nega ajrashgan? Nimaga qamalgan? Bu haqda siz surishtirib biling. Tushunarlimi? Yaxshi, yaxshi. Bo'pti, ruxsat. Chiqat. Sen qol. Men hozir hammani oldida aytmadim. Ana bu kim edi? Lola Shamsiddinovami? O'sha og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgan. Ertaga o'sha yerga borib kelishimga to'g'ri keladi. Nima, bizning ishimizga aloqasi bormi? Hozir bir narsa deya olmayman. Lekin aloqasi bo'lish kerak. Men bosh vrach bilan gaplashganman. Mana adres. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Hayır. Ahvoli ancha og'ir. O'zini xabari yo'q. Ichida o'simta paydo bo'lgan. Kechirasiz. Shu yerdan bir yigit o'tmadimi? Qanaqa yigit? Bo'yi mendan sal pastroq. Qo'lida sumkasi ham bor. Igniga kurtka kiyib olgan. Ha, u ana 11-chi palataga kirdi shekilli. Shunaqa deng. U yerda kim yotibdi? U yerda ana homilador ayol yotibdi. Homilador ayol? Ha. Qaysi kuni kelganimda ham reanimatsiya deydi. Ha. Ertangdan boshqa kasalxonaga o'tkazilsa kerak. Demak, ishonchi chatoq ekan. Xo'sh, uni surishtirib hech kim kelgani yo'qmi? Yo'q. Yo'q, aniqroq bilmadim. O'tgan kuni navbatchilikni topshirgandim. Yo'q. Menimcha hech kim kelmadi. Hech kim bo'lmasa kim ham kelardi deysiz? Sizni ba'zi narsalardan xabaringiz bo'lsa kerak-a? Ha. Bo'lim mudirimiz aytgandilar. Endi ehtiyot bo'lgan yaxshi-da. Alo. Tog'a? Bu men Samadman. Sizni ko'rishim kerak bo'lib qoldi. Ha, hozir. Tinchlik, ish xurjun tog'a. Aniq ko'rdingmi? Aniq ko'rdim, oldingizga yugurdim. O'sha kasalxonadagi ayol Dilshodning xotinimi? Haligi shunaqa desa ham bo'ladi. U nima deganing? Haliginaqa
o'ynashi nikohsizda. Demak, uncha-muncha gapdan xabari bor. Nima? O'sha Dilshodni o'ynashi. Leytenant Ahmedovga biror narsani balaqlab qo'yishi mumkinmi? O'z ko'zim bilan ko'rdim, tog'a. Ahvoli juda og'ir. Tili jag'i butunmi? Unisini, tog'a, bilmadim. Hech narsani bilmay o'tib ketasan dunyodan. Kallang ursin. Bilib qo'y, o'sha manchalarga agar Ahmedovga biror narsani gullab qo'ysa bormi? Ana unda o'zingdan ko'rasan. Tog'a, bunaqa vaziyatda tog'a jiyanlik ketmaydi. Tushunyapsanmi? Ketmaydi. Bu haliga nahotki o'sha xotinni kasalxonada yotganidan xabaring bo'lmasa. Xudo qilib bilmovdim. Xo'p, og'ir oyoqligini bilardim. Xo'sh, Dilshod akam bir kun gapini orasida javobini berdim dedi. Javobini bermagan ekan, mana ahvol. Patirga la'nat, javobini berdim dedi, berdim dedi. Mana endi o'zi javobini beradi. Qana boshda. Fuqaro Sharipov Dilshod. O'tir, o'tirib gapir. Fuqaro Sharipov Dilshod 1955-yilda tug'ilgan. Birinchi marta bezorligi uchun sudlangan. Ikkinchi marta esa firibgarligi uchun qamalib chiqqan. Keyingi paytda avtomobillarni ta'mirlaydigan ustaxona ochgan. O'rizorda dang'illama uchastkasi, shahar markazida 3 xonali kvartirasi bor. Lekin bizdagi ma'lumotlarga qaraganda u anchadan beri unisida ham, bunisida ham yashamayotgan ekan. Ha, u uylarda ikkita xotini bolalari bilan turishar ekan. Xo'sh, yana nima gap, G'ofurjon? Asosan Shuhrijon aytgan gaplar. Yana dachasi ham bor deganday qilishdi-yu, ammo aniq aytisholmadi. Uni ham aniqladik. Bo'stonliqda ekan. Ruxsat eting, o'rta boshlig'. Kiraver. Lekin yaqin atrofda bu yerga biron kishi borganini hech kim ko'rmagan. Gapiraver. Keyingi paytlarda Shamsiddin va Lola degan bir ayol bilan tanishib olgan. U ayolning hujjatlari hozirgi paytda to'qimachilik fabrikasining yotoqxonasida rasmiylashtirilgan. U yerda biron kun ham borib yashamagan. Davom et, Shuhrat. Fuqaro Sharipovni tanishlari oxirgi marta Atayev degan bir hamtovoq bilan birga ko'rishgan. Atayev aslida Rossiya fuqarosi. O'zbekistonga xizmatda qazosi bilan kelib qolib ketgan harbiy. Lekin ba'zi nojo'ya harakatlari tufayli xizmatdan chetlashtirilgan. Hozirgi kunda xususiy bank ochish harakatida yuribdi. Oilali, Rossiyada keksa otasi, ukasi hamda xotini bilan qizi yashaydi. Bankdagi unga tegishli qog'ozlar orasidan Qo'shma Shtatlardan viza uchun ruxsat so'rab yozgan hujjatni nusxasi chiqqan. Amerikaga? Ha. Atayevning singlisi amerikalik bir biznesmenga turmushga chiqqan ekan. Viza so'rab ana shu singlisiga xat yozgan. Bir oycha oldin tegishli tashkilotlardan unga hal qilamiz va xabar beramiz degan mazmunda xat kelgan. Xo'sh, shuni nima? 10 kun avval u bankda ishlaydigan bir tanishidan Rossiyada oilamning ahvoli chatoq ekan, otam kasal bo'lib qolibdi degan bahonani qilib, undan katta miqdordagi Rossiya rublini almashtirib berishni iltimos qilgan. Olganmi? Olgan. Hozirgi kunda o'sha bank xodimi ustidan jinoiy ish qo'zg'ash masalasi ko'rilmoqda. Yaxshi. Thank you.
Yo'q. Qiziq. Vasiliy Ivanovich qayoqqa g'oyib bo'ldi ekan? Shahardan chiqmaslikka tilxat bergandi-ku. Nega ustaxonasini ish to'xtab qoldi? Ha, bu yerda bir gap bor. Ketdikmi? Ketdik. Ertaga xabar olarmiz. Jinoiy ish bunchalar chigallashib, murakkablashib ketdi. Qayerda xatoga yo'l qo'ygan bo'lishim mumkin? Har nima bo'lganda ham, bu sohada tajribasizligim, g'o'rligim sezilib qolyapti. Ammo bo'sh kelmasligim kerak. Hech narsani, hatto ko'z ilg'amas eng oddiy narsani ham nazardan chetda qoldirmasligim kerak. Qiziq. Xuddi o'rgimchak to'rini o'ziga. Dilshod aniq, Marat aniq, Vasiliy Ivanch aniq. To'rni markazida turgan kim? To'rni tortib, o'rgimchak ipini mustahkamlab turganlar kim bo'lishi mumkin? Bo'lmasa siz o'tib kelavering. Xo'p. Qo'yib ketgan belgilarim joyida. Demak, kelmagan. Kelgan kim? Nima maqsadda keldi?
to'kilibdi. Shoshmachi, qani? Ye, bu nima? 73 ta kutaman, muhim gap bor. Agar iloji bo'lmasa ertaga 10 ta obyektda ko'rishamiz. Qiziq, 73 nimani bildirarkan? Uchrashmoqchi bo'lgan kim? Ertaga soat 10 da obyektni ko'rishamiz. Obyekt qayer bo'ldi ekan? Yetmish uch. Bu tomon massiv. Bu tomoni mahalla. Mana senga jumboq. Xonadonning raqami bo'lsa-chi? Ammo qaysi ko'chada ekan? 73 raqamli uydan ko'pi bormi? Baribir tekshirib ko'rish kerak. Hazır. Kim? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Keling, aka. Vasiliy Ivanovich degan odam shu yerda turmaydimi mabodo? Yo'q. Mashina tuzatadi. Yo'q. O'zini tanimaysizmi? Tanimayman. Mayli. Yo'q, uzr bo'lmasa. Bemalol. 73-chi ko'p qavatli uyni topish kerak. Xonadon egasi kim? Xo'sh. Uchinchi uy. Beshinchi uy. Oltinchi uy. Yettinchi uy. Shoshma. Balki yettinchi uy uchinchi xonadondir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz, qo'shnilaringizga ko'zingiz tushgani yo'qmi? Yo'q-a. Sizga nima kerak o'zi? Shu yerda bir o'rtog'im bilan uchrashmoqchi edim. Ha. Bu uyda hech kim yashamaydi. Qandaydir bir tijoratchi sotib olgan deyishadi. O'zini esa hech ko'rganimiz yo'q. Kechirasiz. O'zingiz kim bo'lasiz? Men militsiyadanman. Ha. Bu yerga bir rus kishi kelib ketib turadi, lekin hech gaplashmaganman. O'sha rus kishining tashqi qiyofasini tasvirlab bera olmaysizmi? Uni basharasiga kim qarabdi deysiz? Doimo mas alasi yuradi, barzangiday, mo'ylovli kishi. Vasiliy Ivanovich. Nima? Mabodo uni ismi Vasiliy Ivanovich emasmi? Bilmadim. Uni bugun ko'rganingiz yo'qmi? Ha, bekatda ko'rganday bo'ldim. Hozirgina ketdi shekilli. Hozir ko'rdimding? Bo'lmasam, meni bu yerga kelganimni hech kim bilmay qo'ya qolsin, xo'pmi? Rahmat sizga. Xo'p, xo'p. Rahmat. Xo'p. Ular bu yerda uchrashmagan. Demak, obyektda ko'rishadi. Obyekt. Xom kalla. Mashina ustasini obyektda mashina bozori bo'ladi. Dunyo menga topolmasam yorug'larning maftun bo'lib yana takror ko'rolmasam yor ko'zlaring.
haramın yok. Gel şimdi kör almasa yar gözleri. Kayıldığında sorayı seni topa almasa yar gözleri. Kutuma geldin ya. Kutuma geldin. Laklatışını mı kere gibi var ki lan hanım? O dışında ben bütün umreğim yalgın yaşı bile nöttü. Şef. Menden kaçıp kutulaman deyip oyleme. Gereği boysa yeri takdenem tapıp olaman degendim ha. Sen bile orça geplaş oturuşka vakti yok. Bilip koy. Köpçilik senden narazı. Ahır men... Koy. Bahane tokuşu hacatı yok. İyi. Ahır... Şef... Agar... Agarını magarge üyelendirilse... Kaşki degen farzan toglarigen. Şuna kam. Bu eski köpçeyi gelen hanım. Şef... Siz... Siz beni eşitkiz kime yaptı? Yok, şef. Şimdi sen beni eşitesin. Sen özünge tapşırılgın vazifanı başarı almadın. Bu bir. İkinciden, sen asası iş uyada kop getip, kana kadar mayda çöyde işler bilen, oralaşıp kopsan. Biz, maşine zapçeslər... Bu yan bir bahane. Ozu senge kana kadar vazifa tapşırılgını bir eslap görgün. İsimde? İsimde bu gönüde buna hangi beymanı işler bilen şugullanıp yürmegen bulardın. Egeleri yetkazılış gereği bu gönü doğrular kanı. Ular sal keçkişti. Oşa narsalarını vakti de olup gelişmedi. Bunası beni kızıktırmaydı. İçigi o doğru coylaştırılgen yenge maşine kıldırıylar içi. Nemo üçün çigirge yetip olmasından gayıp buldu. Bu operasyaya beni aralaştırışmadı şef. Çünkü sen tenteysen, Kelan Hanov. Sabık ofitser, sabık yurist. Köp yıllık tecrübe gege bugün adam karakadır. Ahmakanı işler bilen şugullanıp yürüpsen. Men... Koy, men, koy. Sen... Öz nafsini kulu bop koygansan, başkalarını... Manfaatı kızıktırmaya koygan seni. Özüm han kulenken maydan deyip oylap yürgensen. Ama bilip koy. Seni her bir bosken kademini... ...kuzatıp, ölçap... ...körü yürgen adamlar var. Şef. Yapımını bulma. Hullas, senge bir gün vaxt veremen. Özün yol koygan hatanı... ...özün tüzetesen. Evlen bar, atrafini... ...şaltalardan tozala var. Hop. Doğrular bilen kıldıraklarını anıklap... ...benzile gitkesesen. Aks halde... Bola da şef. Oyundan çıkışınca doğru geledi. Şunalli. Ha. Bu senge... ...ahırgi imkaniyat. Dert buldu. Bela buldu. Nere tut? Hafa bulamam ha? Ya, ulvar insan menge de sesi kalma. Kaç!
Özü canına döktür ben hazır. Bar! Kim bu? Oo, ben kara, içeyim gel. Kimdi, öyle yapsalar beni. Nima, ben huda mıydım, ya paygambar mı? Ha? Aittim ki bırakın şu kolumda kemiydi. Ben kara, beni tinç koyların, huda hayırlarını versen beni tinç koyların. Şuna kadar. Her kimi görü başka baladı. Eşti mi? Beni aralaştırmaların. Ben advokat emez ben. Şunalıyım mı? Baldı baldı baldı. Gel tamam. Yok, git yapman. Ha, kamancılık ki git yapman. Kayakka? Acı mazarga. Barsı kemez ki git yapman. Şunalıyım mı? Yok man, ölgen man, teş koyları eymene. Yine bir de tavakkal iş kısık. Telegram atayırlayımız. Telegram bana salam of sen tayırlayısın. Hop böyle de. Tahminen akıştaki... Seyninizden sizge taklif nama geldi degen mazmunda bulsun. Kiyin telegram bana... ...onu... ...banktaki şirgi namıdan cönetemiz. Ufage. Ortak balkonik. Kaytıp keladı de böyleysiz mi? Benim çekeladım. Amerika'dan taklif buladı yo. Kim aydı mı? Doğru. Yakşı. Biz onu bu yerde kütü olamız. Yakşı. Çetirak kap tuhtatın. Vasili Van çikordiyse. Gördüm. Sekin şokun kotarmastan hazır yanım gap gelesiz. Hop buladı. Ana shunaqa yaxshi. Hozir. Qani? O, leytenant Ahmedov. O'tiring. Xo'sh, Vasiliy Ivanovich. Anchadan beri ko'rishmovdik. Qalaysiz? Yaxshi yomon emas, komandir. Yo'q, pachavaga o'xshaydi-yu. Vasiliy Ivanovich. Tushunmadim. Nima demoqchisiz? Shu paytgacha qayerlarda gumdan bo'lib yuruvdingiz? Qayerlarda bo'lardim? Ya kızı gaplarını gaprasız şu yerde. Bolma gen gap. Hafta servis ançadan beri takatak kulf. Bazar tola tanışlar. İşler yürüp mü? Esingizde bosa sizden tılhat alıp koyu organ edik. Esimde. Onda nege yaşırınıp yürüpsiz? Kayakka yaşırım ben komandar. Kayır da. Neme iş kılı yürgenizi cüdeyem yaşı bilemez. Hoş qayerdek ama. Yangi massivdagi 4 qavatli uyda. 7-chi uy 3-chi xonadonda. Shunaqami? Nega baqrayib qoldingiz? Davom etaymi yo o'zingiz aytib berasizmi? Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin emas. Aniq.
Hoş, bir tanışım Safar deydi. Şunu uyuyunu pola vaxtınca durup mu? Hop. Şunu deyem değilik. Hazır manavi yerde... Oşa tanışıyız bile uçuraştınız mı? Hiç kimle uçuruşkenim yok. Yalgan gapirgani uyalmaysiz mi Vasiliy Ivanovich? Hozir siz bilan gaplashib turgan kim? Mana bu gazeta parchasiga yozgan odam shu bo'lsa kerak. 73'te kutaman. Muhim gapim bor. Agar iloji bo'lmasa, ertaga soat 10 da obyektda uchrashamiz. Bu nima degani? Qo'rqitib yubordingiz-ku. Qoyilman, komandir. Bir buyurtmachi meni qidirib yurgan ekan. İsmi, familiyası nima? Burasını bilmiyman. Lekin chittak deyishadi. Chittak? Chittakni sizda nima ishi bor? Bir eskiroq mashinasi bor ekan. Shuni ta'mirlash kerak degandi. Bo'lak-bo'lak qilibmi? Buni nima aloqasi bor? Siz uchun bo'lmasa, biz uchun bor. Xo'sh. Qachon? Qayerda ta'mirlaydigan bo'ldingiz? Bugün keç korum, ustaxonaga olib boraman dedi. Xolos mı? Şu, xudo haqqi. Komandir, men faqat ta'mirlash bilan shug'ullanaman xolos. Nega ishonmaysiz, ha? Ishonaman, Vasiliy Ivanovich. Ishonaman. Mayli. Buyurtmasini bajarib beravering. Lekin biz bilan berkin machoq o'ynamang. Tushunarli. Kettik mi? Kettik. Kechqurun hafta servisga boramiz. Bir gap borga o'xshaydi. Tushundim. Thank you.
Oto uchuruvchilar bilan tez yordamga xabar qiling. Hamza, Hamza, aloqaga chiqing. Shuhrat aka! 5-chi, birinchi gapiryapti. Ana uni ketidan tezroq. Yordamga, yordamga tez. To'xta. To'xta abla. Haydi, tezroq. Haydi alın. Tezroq, tezroq. To'xta deyapman. Mashinaga boringlar. Nega avtoservisga o't qo'yib Vasiliy Ivanovichni o'ldirmoqchi bo'ldingiz? Men o't qo'ymadim. Men o'ldirmadim. Hali o'lgani yo'q. O'tirik. Bu ishni siz qilmasangiz, yana kim qilishi mumkin? Axir biz sizni jinoyat ustida qo'lga oldik. Ha, chekib, kayfi oshib, uxlab qolgan bo'lishi mumkin-ku? Ertaga izni menga aytmang. Kecha kechqurun ustaxonaga nimaga borgandingiz? Vasiliy Ivanovichda ishim bor edi. Nima ish? Buni sizga aloqasi yo'q. Aloqasi bormi? Yo'qmi? Javob berishga majbursiz. Kecha ertalab mashina bozorida soat 10 da Vasiliy Ivanovich bilan nima maqsadda uchrashgandingiz? Siz buni qayerdan bilasiz? Sotivoldi Berdiyev. Laqabingiz chittak. Shundoq emasmi? Bu ishga aloqam yo'q, Xudo haqqi. Xudoni o'rtaga qo'shmang. Qasamxo'r. Balki siz mana bu yozib qoldirgan xatingizdan ham tonarsiz, ha? Marat Dilshod degan sheriklaringizni ham esla olmassiz. Tanisam esla olaman-da. Gapingizni qarang-u. Bilib qo'ying, Sotivoldi Berdiyev. Siz Rahmatilla Sobitovni o'ldirib, mashinasini o'zlashtirishda va yana bir fuqaroni ustaxonaga qamab yoqib yuborishda ayblanasiz. Yolg'on, tuhmat. Tuhmat. Guvohlar qana, guvohlar. O'tiring joyingizga. Buni hali isbotlash kerak. Nima? Sizga shuncha isbot yetmayaptimi? Balki siz Lola degan ayolni ham tanimassiz. Mana. Ko'rib qo'ying. Bizda uni siz to'g'ringizda yozgan ko'rsatmalari bor. Meni bu ishga aloqam yo'q. Xudo ursin, komandir, meni aloqam yo'q. Yo'q. Sizga aloqangiz bo'lmasa kim aloqasi bo'ladi? Unda Rahmatilla Sobitovni kim o'ldirgan? Ko'zimga qarang. Cheksam maylimi? Sen menga yoqib qolding jiyan. Shu bir ko'rgan tanish deydi, ikki ko'rgan bilish deydi. Mana shu borda keldimiz ekanda qilmaylik jiyan. Mana shu aka-ukachiligimiz abadiy bo'lishi uchun qana bir dil ketdi-da. 10 gram, 10 gramdan. Icha qol endi. Ol uka. Ol. Ol. Qani, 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 qani. Ey. Bo'pti bo'lmasa, Dilshod aka menga ruxsat. Bora endi.
Rahmat. O'shanda Rahmatullani o'ldirib murdasini qopga joyladik. Mashinani yukxonasiga ortib Maratdan Dilshod olib ketishdi. Uyog'ini bilmayman. Bilasiz Berdiyev. Juda yaxshi bilasiz. Hamayli. Uni qo'yib turaylik. Siz kecha ustaxonaga o't qo'yib Vasiliy Ivanovichni nimaga o'ldirmoqchi bo'ldingiz? Meni bu ishga aloqam yo'q. Men Dilshodning buyrug'ini bajardim. Meni aybim yo'q, komandir. Meni aybim yo'q. Nimaga vaqtida xabar bermading? Shamsiddin nima ish nima bo'ldi? Ataevdan darak bormi, yo'qmi? Shamsiddin va kecha operatsiya stolida jon bergan. Vrachlar bolasini saqlab qolishga muvaffaq bo'lishgan. Sal qiynalib bo'lsa ham o'ldi qolgan. Chapayev topirdi deb eshitdim. Chapayev avtoservisda uxlab yotgan ekan. Chittak uni yoqib yuboribdi. Tanasini 60% kuygan. Salomov qani? Salomov aeroportda qo'lga olish guruhi bilan shug'ullanyapti. Yaxshi. Soat 12 da oldimga kirgin. Xo'p bo'ladi, o'rta polkovnik. Obar qo'yasizmi? Ha, o'tiring. Yaxshi. Hozir kechirasizlar. Siz boshqa mashinaga o'tirsangiz. Tushunmadim. Qani chiqing. Qo'lingizni oling, sekinroq. Qo'pollik qilmang menga. Nimaga bo'lsa janoblar? Tinchlikmi? Tinchlik. Dilshod Sharipov. Janobimiz Sedoy. O'zimizga borib qo'yamiz. Qayoqqa borib qo'yasizlar? Tushunmayapman. Manzilingizga. Men tushunmayapman o'zi. Nimalar bo'lyapti? Nima gap o'zi, tinchlikmi? Tinchlik, faqat bitta savolim bor. Rahmatilla Sobidovni jasadi qayerda? Mashinasi qayerda? Lola nima qilgansizlar? Chapayev qani? Shu savolim bitta dudingiz. Sal ko'payibroq ketmadimi savollaringiz? Endi bu yog'iga beshta berasiz. Janobi Sidoy. Men baribir shikoyat qilaman. Hayda. Kirishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ruxsat. Murojaat etishga ruxsat bering. Gapir. Hamma aytganlaringizni bajardim. Sharif bilan Ataevning ishi sudga oshirildi. Chapayevni esa asrab qola olmadik. Xolosmi? Ha. Yaxshi yangiliklar ham bor. Marhum Rahmatilla Sobitovning xotini kecha o'g'illi bo'pti. Akasi ham oqlanib chiqqan. Keyin marhuma Lola Shamsiddinovaning o'g'lini men asrab olmoqchiman. Shunday qaror qildim. Barakalla. Hayot shunaqa, o'g'lim. Dunyo keng. Yaxshi ham, yomon ham kelib ketaveradi. Botir Jurayevich, menga 3 kunga ruxsat bersangiz. Tinchlikmi? Uydagilar bilan maslahatlashib, bolaning hujjatlarini rasmiylashtirib olmoqchi edim.
Yaxshi, lekin uydagilar bilan sal keyinroq maslahatlashasan. Mana yangi ish. Ana bu tovlamachi Kalonqorovning ishi ham shunga bog'liq. Kim bo'ldi ekan bu? Buni endi sen aniqlaysan. Ishni qachon boshlashim kerak? Bugundan boshlayver. Hujjatlar bilan yo'l-yo'lakay tanishib chiqishga bemalol ulgurasan. Senga 3 kunga ruxsat. Rahmat. Kechki ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ruxsat.